Biz hammaga salom. Mana ismim Asadbek. Men o'zimga ikkita daftar oldim. Nimaga desanglar, biz stand-upda konsert qo'ymoqchiman. Ya'ni qanday ovozda chiqmoqchiman, misol yoki birorta shou yaratmoqchiman. O'shanga kichkina hazillar yozishga, YouTube video olishga, nima deydi, ideyalar yozishga daftar oldim. Oldin ikkita daftar olganman. Ular ham nima deydi, yil boshida olganimda ularga yozmaganman. Boshqa nima 2 hafta yozdim. Har kuni bir xil o't yozmay qo'ydim. Nima katta orzularimni yozganman. Hozir shashlik baqirib qoldim. Shunaqa previya chizganman. Qanday taxminiy qanday tushuntirsam bo'ladi. Misol Mr. Beast $1 dan $1 million bo'lgan nima videosi previyasi nima deydi, demo versiya sifatida chizganman. Shunaqa daftar. Hozir u daftarlarni topmadim. Topganim bilan yozaman. Endi mana bunaqa qo'shimcha daftar oldim. O'qisanglar bo'ladi. Asadbek. Shunaqa. Kubik. Shunaqa gaplar. Like, obuna bo'linglar, kommentda birorta fikringlar yozib qoldiringlar. Bu video YouTube'ga chiqyaptimi? Bilinglar, men o'zgarmayman.